Keyingi yillarda sodir etilayotgan yo'l transport hodisalari jamoatchilik tomonidan ko'plab munozaralar va muhokamalarga sabab bo'lmoqda. Ularning aksariyatida haydovchilik huquqini beruvchi hujjatlarni olish tizimini takomillashtirish takliflari ham ilgari surilmoqda. Chunki yo'l qoidalarini bilmaslik yoki unga to'liq amal qilmaslik insonlarning hayoti va sog'lig'i bilan bog'liq bo'lgan noxush holatlarni kelib chiqishiga sabab bo'lmoqda. Qoraqalpog'iston Respublikasidan tayyorlangan lavhada ham aynan shu mavzuda so'z boradi. Yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari tomonidan o'tkazilgan tadbirlar davomida amaldagi qonun qoidalariga rioya etmaslik, belgilangan hujjatlarsiz yoki mast bo'lib avtomashina boshqarish holatlari qayd etilmoqda. Afsuski, bu esa turli xil yo'l transport hodisalariga sabab bo'lishi mumkin. Yaxshiyamki, soha xodimlari bu kabi noxushliklarni oldini olish maqsadida reyd tadbirlari tashkil etib turishadi. Biroq ko'zi kunda emas, kunida sinadi deganlaridek, ayrim haydovchilarning spirtli ichimlik iste'mol qilib boshqaruvga o'tirishi oqibatlari falokatli tus olmoqda. Bugun eshitayotgan ko'plab ko'ngilsiz holatlarning sababi aytilganda, aksariyatida yo'l transport hodisasi tilga olinadi. Bejiz emas, chunki siremaski oramizda yo'llardagi e'tiborsizlik, qoidalarni pisand qilmaslik, nafsini jilovlay olmasdan hatto mast holda yo'lga chiqish singari ko'plab nojoya harakatlar bor. Mana shu harakatlarning natijasi bo'lsa, afsuski, yuraklarni larzaga soladi. Ammo hali hanuz bunday illatlar to'xtamayapti. Yaqinda Qoraqalpog'istonda yana mana shunday holat aniqlandi. Ikki fuqaro mast holda boshqaruvga o'tirsa, yana biri qoidalarni mensimay avariyaga uchragan. Fuqaro mast holda transport qurolini boshqarib yurganligi aniqlandi, ham narkotik dispanseriga olib meditsinal ko'rikdan o'tkazildi. Statistik ma'lumotlarga qaraganda yil boshidan buyon bugunga qadar Qoraqalpog'iston Respublikasida jami 315 yo'l transport hodisalari sodir bo'lgan. Shundan jarohat olgan fuqarolar 285 bo'lsa, halok bo'lganlar 91 fuqaroni tashkil etadi. Unutmang, bu sonlar shunchaki aytilayotgani yo'q. Anglashingiz kerak. Bu sonlar ostidagi insonlar kimningdir farzandi, kimningdir ota-onasi va kimningdir jigarbandi. Bu haydovchilarning qarshisida O'zbekiston Respublikasi hakimchilik javobgarlik kodeksining tegishli bo'limlarini tekar Nukus qalalik hakimchilik Nukus qalalik jinoyat ishlari bo'yicha sudna ishlari ko'rib chiqilishi uchun yuborilmoq. Men mo'yinma qiyib solajaqsam bu suzatda. Qiyib solayotgan yo'qman men bir. Onda nega men fotografiyasiga qarab beraman men. Qani onda sertifikatingiz ko'rsatdim unda? Bar sertifikat ham. Qani? Bugun Aydana Allambergenova, Hakimbek Yerjanov Qoraqalpog'istondan.